Barchangizga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Lazbek. Bugun yakshanba kuni, narigi hafta va'da bergandim, masalan yakshanba kuni xudo xolasa mo'shna bozor ochilishi bilan masalan avtomobil bozoridan, ya'ni Samarqand avtomobil bozoridan videorolik chiqaraman deb. Afsuski, bugun bozor yopiq, chunki hozirga bilasizlar, yurtimiz bo'ylab karantin haligacha davom etmoqda. Shuni inobatga olgan holda Samarqand viloyati bo'yicha Samarqand tumanida bitta Samarqand mo'shna bozori bor. O'sha mo'shna bozor hozirda yopiq. Nima sababdan yopiq? Chunki aytib o'tganimdek, karantin qoidalariga qat'iy rioya qilinishi shart. Xo'p, hozir mashina bozorga juda ham ko'p inson sarson bo'lib kelgan, avtomobil sotish uchun yoki avtomobil sotib olish uchun kelgan insonlar juda ham ko'p bo'ldi. Shularni uchratdim va ko'rib turganingizdek, bozor yopiq bo'lgani uchun bozorning daj tashqi qismida ham, ko'chalarda ham mashinalarga sotishga, ya'ni bozor qilishga yo'l qo'yishmayapti. Umuman shuni inobatga olgan holda avtoelon.uz mobil ilovasi har doimgidekilarga tavsiya etib qolaman, chunki bu mobil ilova juda ham qulay bo'lgan ilova. O'zingizni hayotingizni, o'zingizni vaqtingizni tejagan holatda avtoelonga kirasiz, avtomobil sotmoqchi bo'lsangiz yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana shu opisanadagi silka orqali o'tib, ko'chirib olib ishlatsanglar bo'ladi. Avtomobil narxi, belgilangan narxini bu yakuniy narx bo'lmaydi hech qachon, chunki avtomobil narxi savdolashtirilgan narx. Albatta, o'zingizni fikringizni qoldirasiz, avtomobil yo'qqan bo'lsa telefon qilasiz, bog'lanasiz, savdolashasiz. Albatta, siz bilan yo'qqan bo'lsa, narxi ham ma'qul kelgan bo'lsa, keyin sotib olsangiz bo'ladi. Avtoelon.uzni hoziroq ko'chirib oling va ishlating. Biz esa sizlarga, sizlar yuborgan, ya'ni anchadan beri Telegram orqali kelib tushyapti avtomobil sotiladigan avtomobillar, iloji boricha hammasini ko'rsatishga harakat qilaman. Bir dona like bosasiz, biz videoyimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. Xo'p, demak, tayyor bo'lsalaringiz do'stlar, boshlaymiz. Birinchi ko'rsatadigan avtomobilimiz bu Spark bo'ladi. Bugun tashqari bozorning tashqi qismida ham Sparklar 1-2-3 ta ko'rdim, lekin ma'lumotlarni so'rashga ulgurmadim. Oldimizdagi esa 2016-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi pozitsiya, 52 ming bodyoqi yurgan, faqat benzinda harakatlangan Spark avtomobilini ko'ryapmiz. Avtomobilning narxi 6100 dollar so'ralyapti. Ko'ryapmiz, diskalar qo'yilgan, ya'ni o'sha 3-chi pozitsiyaning diskasi qo'yilgan 2-chi pozitsiyaga. Narxi 6100 dollar, kami bor, albatta kelishib savdolashsa bo'ladi. Avtomobilning kraskasi toza deb aytishdi, ya'ni bemalol ustalar ko'rsatib, hammasini dalgor qilsangiz bo'ladi. Orqa stoplarini ko'ryapmiz, stoplari almashgan, ya'ni chiroyli qilib stoplari tuning qilingan. Telefon orqali bog'lanasizlar, avtomobil Samarqandda joylashgan. Xo'p, keyingi avtomobilimiz Lacetti koreyski variant bo'ladi. 2004-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizda Lacetti, old ko'rinishdan o'zi reshotkalardan sezgan bo'lsalaringiz kerak. Devo Lacetti deb aytiladi. Avtomobil avtomat pozitsiyada, ishlarini ko'ryapmiz, salonlarini hammasini ko'ryapmiz, o'rtacha sostenda desa bo'ladi. Avtomobilda 4-chi pokoleni metan gaz o'rnatilgan, xarajati yo'q deb aytishmoqda. Narxiga keladigan bo'lsak, nech pul deb o'ylaysizlar? Mana 6,5 ming dollar kami bor. Albatta, ushbu narx yakuniy emas, ushbu koreyski 1.8 motorli Lacetti uchun savdolashsa bo'ladigan narx, albatta yana kimda-kim narxi ham o'sha savdolashadigan bo'lib yoqqan bo'lsa, agar avtomobil sostansiyasi ham yoqqan bo'lsa, telefon qilsa bo'ladi. Davom ettiramiz. Keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz Nexia 2 bo'ladi. Rangi qora, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Motoriga e'tibor beramiz. Motori Sons gibrid motor. Endi ushbu motorda ba'zilar yaxshi deydi, ba'zilar uncha yaxshi emas motor deydi, gibrid motor. Avtomobil 100 mingdan sal ziyod yurgan, gazi metan, xarajati yo'q. Narxi 5000 dollar. 5000 dollar kami bor, albatta barterga vikupga ham kelishsa bo'ladi, lijbi avtomobil sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ya'ni yoqqan bo'lsa. Buni tekshirib ko'rish uchun albatta telefon orqali bog'lanib, ko'rishib gaplashsalar bo'ladi. Gazini metan 3-chi pokoleni mana ko'ryapmiz. Motor sostansiyasi ham o'rtacha ekan. Kraska joylari to'liq ma'lumotlari qolganini telefon orqali bilib olsalar bo'ladi. Davom etamiz. Damas 1 avtomobili, ya'ni eskiroq, yili 96-yil ishlab chiqarilgan Damas oldimizda ko'rsatyapmiz. Oq rangda,
ichlari chuqurlar qilingan o'rtacha sostenda. Endi yiliga qaraganda o'rtacha yaxshi sostenda desak adashmaymiz. Xarajati yo'q deb aytishmoqda, ya'ni hozirgi vaqtda korobkasi, zadniy mosti, motori yaxshi ishlayapti. Balonlarigacha yaxshi deb aytishdi. Narxiga keladigan bo'lsak 30 million so'm so'ralyapti egalari tomonidan. Ushbu avtomobilning narxi yakuniy emas, albatta yana savdolashib kelishsa bo'ladi. Videomuz davomida Cobalt'ni ko'rsatamiz. Metallic svet diskalar qo'yilgan, rasmlarini ham zo'r optilar, lekin o'zi ham rasmlarini ko'ryapmiz. Chiroyli sostenda turibdi avtomobil. 2013-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 4-pokolenli metan gaz o'rnatilgan, kraskasi bitta detalda kraska bor deb aytishmoqda. Salon ichlari o'rtacha sostenda, oddiyroq chuqur, ichlari prostoy, birinchi pozitsiya avtomobil. Birinchi pozitsiya bo'lgani uchun ABS bo'lmaydi, ichlari prostoy bo'ladi, ruchkalari hammasi prostoy bo'ladi. Narxi 7300 dollar. Ushbu avtomobil uchun 7300 dollar so'rayapti, xarajati yo'q deb aytishmoqda. Qolgan ma'lumotlari albatta telefon orqali, albatta avtomobil sizga yoqqan bo'lsa, qolganini narxini ham, qolgan ma'lumotlarni ham bilib olish uchun bemalol bog'lansangiz bo'ladi. Videomuz davomida Lacetti'ni ko'rsatamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizda birinchi pozitsiya Lacetti avtomobili. Obunachilarimiz tomonidan bizga yuborgan barcha avtomobillarni iloji boricha harakat qilyapmiz qo'yishga. Agar sizda ham sotiladigan avtomobil bo'lsa, menga Telegram orqali sразу yuborib qo'ying. Texnik holatlari yaxshi, birinchi pozitsiya ichlari mana ko'ryapmiz, chuqurlari o'ziniki, radnoy polning tashab qo'yilgan. Tashqi ko'rinishi ham o'rtacha sostenda, narxi 7,5 ming dollar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti uchun so'ralyapti. Narx yakuniy emas, savdolashsa bo'ladi, bemalol telefon orqali bog'lanib kelishib olasizlar degan umiddaman. Biz videomizni davom ettiramiz. Xo'p, videoning davomida yana bir Lacetti, ushbu avtomobil ham 2011-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya ushbu avtomobil ham. Avtomobilning yurgan probegi 186 000 km. Faqat bu avtomobilda 3 ta detalda kraskasi bor. Salon ichlari tuning qilingan, mana rul almashgan, chiroyli sostenda turibdi ichlari, mana ko'ryapmiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 6,5 ming dollar so'ralyapti ushbu avtomobil uchun. Texnik holati zo'r, xarajati yo'q, 6,5 ming dollar. Albatta, yoqqan bo'lsa kelishasizlar, yoqmagan bo'lsa bemalol hozir yana videoni davomida masalan boshqa avtomobillarni ham ko'rsatishga davom etaman. Xo'p, davom ettiramiz. Keyingi avtomobilimiz Malibu bo'ladi. Malibu 1 2012-yilda ishlab chiqarilgan Malibu'si. 3-pozitsiya avtomati 186 000 km yurgan. Kraskasi 3 ta detalda bor. Gazi propan 4-pokolenli 65 talik balonda. Texnik holatlari zo'r deb aytishmoqda. Ichlarini ko'ryapmiz, chuqurlari hammasi yaxshi sostenda turibdi, ko'rinyapti. 14 000 dollar so'rayapti ushbu avtomobil uchun. Albatta hada yozib shoshilmanglar, 14 000 dollar qimmat ekan deb aytishga. Albatta bu narx yakuniy emas, kami bor, savdolashsa bo'ladi. Avvalambor avtomobil sizga yoqqan bo'lsa, avtomobilning texnik holati yaxshi bo'lsa, albatta savdolashish uchun vaqt topiladi deb o'ylayman. Biz esa videorolikni davom ettiramiz va keyingi avtomobilga o'tamiz. Gentra. Ushbu avtomobilimiz Gentra 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomat pozitsiyadagi Gentra kraskasi toza deb aytishdi. Texnik holatlari yaxshi, avtomobilning xarajati yo'q deb aytishmoqda. Narxiga keladigan bo'lsak 9,5 ming dollar so'ralyapti ushbu oppoq rangdagi Gentra avtomobili uchun. Kraskalar haqida ma'lumotni albatta telefon orqali bog'lanib bilib olsalar bo'ladi. Narxini kelishib savdolashaman desalar ham bemalol telefon orqali bog'lanasizlar degan umiddaman.
Xo'p, videomiz davom etadi. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz Damas bo'ladi. Qaymoq rang Damas avtomobili ko'rib turibmiz. 2019 ekan, hali ko'p yurmagan, pachka deb aytishdi, ya'ni deyarli yurmagan avtomobil. Balonlarni ko'ryapmiz. Radnoy, hamma narsasi radnoy turibdi. Hech qanday qo'shimcha jihoz o'rnatilmagan. Metan qo'yilgan, ha, adashmasam. Ha, metan qo'yilgan ekan, lekin mana metan balonni ko'rdik, pardalarni ko'rdik. Avtomobil 80 million so'rlayapti, narxi. Buxoroning mashina ekan, bemalol telefon orqali bog'lanib, Imo orqali ham, Telegram orqali ham bog'lanib savdolashsa bo'lar deb aytishdi narxini. Lekin menga pachka deb yozib yuborishdi, lekin ko'rinishdan uzi metan qo'yilgan, deyarli yurgan bo'lsa kerak, albatta probega haqida ma'lumot berishmadi. Bemalol telefon orqali bog'lanasizlar, lekin narxi mana 80 million so'm, 8000 dollardan sal kamroq so'rlayapti. Telefon orqali bog'lansalar bo'ladi. Keyingisi Spark avtomobili bo'ladi, 3 euro, 2014, 68 ming kilometr yurgan avtomobil, benzinda harakatlangan, 6400 dollar so'rlayapti. Ushbu avtomobil uchun ichlari zo'r ekan, lekin chiqollari ko'ryapmiz, tashqi ko'rinishi, ichlari hammasi akkurat nesastaynida. Avtomobilni narxi yakuniy emas. Mana diska balonlarining tashqi ko'rinishini bo'yan yana bir ko'rsatib o'tyapman. Narx yakuniy emas, savdolashsa bo'ladi, bemalol telefon orqali bog'lansangiz bo'ladi. Biz videoroligimizni oxirida bir Captiva'ni ko'rsatamiz. Bir akamiz tomonidan yuborilgan Captiva avtomobili nimaga oxirida deb savollar. Video olingan, to'liqman tushuntirib berishga harakat qilaman ma'lumotlari to'g'risida. Captiva avtomobili Captiva 3 deyiladi. Avtomobil 2013 yılda ishlab chiqarilgan, avtomat pozitsiyada 86 ming kilometr yurgan, halol yurgani, ko'p yurmagan deb aytishdi, ya'ni avtomobil ko'pincha saqlangan uyda. Avtomobilda metan gaz o'rnatilgan, to'liq komplektatsiya, hammasi diska balon deymizmi, hamma narsasi bor. Xarajat qilmaysiz, oladigan odam minadi faqat deb aytishdi. Narxi 18400 dollar naqdga, lekin kami bor. V-Cube variant degan narsa yo'q bu yerda. Naqd pulga kami bor. Diskalari haqida o'rtacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, diskasi Koreyadan kelgan Chisti Zavodskoy zo'r diska deb aytishdi. Endi men to'g'risi men Captiva mashina haydamaganman bundan oldin, lekin bilmayman. Lekin bemalol o haydagan odam bo'lsa, masalan, bemalol tekshirib olib, ishlarini ko'rib, mana telefon raqamlari bor, bog'lanib gaplashsa bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, agarda avtomobil sizga yoqqan bo'lsa. Xo'p, bugun ko'rsatadigan avtomobillarimiz shulardan iborat edi do'stlar. Agar sizlarga avtomobillarimiz yoqqan bo'lsa, albatta bir dona like'larni ayamaysizlar. Xudo xohlasa men sizlarga bozor ochilishi bilan sizlarga chiroyli videoroliklarni taqdim etishda davom etaman. Biz bilan birga qoling, siz bilan har doimgidek Lazbek bo'ldi. Barchangizga rahmat, sog' va salomat bo'ling.